Voy, to'ymi? Ola, kiyimlarimni tayyorlang, mahalla to'y bo'lib ekan u. Assalomu alaykum. Alaykum, kech qolmadimi? Aka, bundoq qarab turasiz, bu yoqqa. Bundoq. Voy, bilan to'xtab turing, fotodan muhimroq. Ya jigar, tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, tabriklayman. Bizga nasib qilsin, bo'ldi, hali kelinnikida ko'rishamiz. Kim edi? Ey, ukam, tur ekan, shunday joyda nima qo'ysam etdi? Yeb olay turib ketaman. O'ynaymizmi? Ay, yo'q, ey. Okey, karta ishlab yuryapsizlarmi? Okey, cho'tga qilib yuravering, yaqinimni to'yi, jigarimni to'yi bo'ladi, okey? Yaqinim, yaqinim. Men buni qo'ysam bitta. Voy, mana kasda shuni. Voy, ola qo'lingni kasib shundan. Kuyov bola aytdi menga to'yxonaga borib, движение qarab turgan yaxshi kiyim olgan dedi. O'zi aylanishda ekan. Sen kimsan? To'yda nima qilyapsan, Sadir? Ha, okey, Sadir demayman, og'aynim bo'ladi kuyov bola. Jinni bo'lib qolsa qanaqa og'aynisan? Men seni hech qayerda ko'rmaganman. Akasi bo'laman kuyov bola. Родной. Ha, родной. Men kelmayman to'y po'y. Давай, давай. To'y ekan-u. Savolim bor edi. Xo'sh. Kuyov ish qayerda bo'lyapti, borardim. O, nimalar do'stsan? Bu yoqqa kelsan.